Qadrli yurtdoshlar, bugungi videomizda sizlarning e'tiboringizda yo'lni bo'yida 4 qavatli binoni кирпичный 3 qavatida 3 xona kvartirani ko'rsatib o'tamiz. Bu yoqda toza Камушкамбург, eski Камушкамбург, keyin bu yoqda Darital Urdunisiga joylashgan. Bundan to'g'ri ketsangizlar, Dekkan bozoriga borsangiz bo'ladi. Hammaga o'ng'ayli. Bu aralıqdan chiqsangizlar, городской больница bo'ladi, 7 marshruta kelib turibdi. Bu yerdan 17 o'tadi. Bog'cha, maktab, magazinlar ham yaqin. Hammaga o'ng'ayli, hurmatli vatandoshlar. Yon tarafimizda man servis bo'ladi. Zo'r место azizlar. Ham kredit ham chiqadi. Narx ham zo'r, hamyonbop narxda azizlar. Ikki xona дом ni narxidan salgina farq etib turibdi bahosi. Videomizni to'liq ko'rib borsangizlar, narxini ham bilib olasizlar, ham barcha ma'lumot ham ega bo'lasizlar. Qani ketdik, birgalikda xonadonimizni ko'rib, tanishib o'tsak sizlar bilan. Vatandoshlar, kvartiramizga ham yetib keldik. Kirgandan keyin прихожий zonasi кирпичный дом da 4 qavatli binomizni 3 qavatida 3 xona kvartira bo'ladi. Bu yerda yana farzandlaringiz uchun yotoqxonasi, bu yoqda hojatxona, yuvinishxona, kattalar uchun спальный, bu yoqda mehmonxonasi, прихожка места lar, bu tarafda oshxona, verandasi joylashgan obunachilar. Bir yondan sizlarga ko'rsatib boraversak, o'ng tarafimizdan boshlaymiz. Obunachilar, bu yerda xohlasangiz bir раковина o'rnatib bersangiz bo'ladi. Qo'l yuvib o'tmakka, bu yerda farzandlaringiz uchun отдельный yotoqxonasi 261 4 metrlar bor, обой dan chiqqan, pardalar osilgan, aynalar o'zgargan. Hamma обой qilganlar. Bu tarafda hojatxonasining suv ishlari bor, unitazlar o'zgargan. Bu tarafda yuvinish xonasi, kir mashina точка ham bor ekan. Bu yerlar kafel qilingan, aynalarga plastik ramlaridan, obunachilar, eshiklar ham полный o'zgargan. Tarafimizda 330 hozir 4 metrlik спальня keng, спальный garniturlar полный sig'ib turibdi. Aynalar ham o'zgargan, центральный yo'lga qaragan obunachilar. Wi-Fi bor ekan, internetdan muammosi yo'q ekan Wi-Filarimiz. Bu tarafda mehmonxonasi, ya'ni гостиный xonasi 330 5,5 kattalikda, bu yon tarafida 6 metrlik veranda qismi bo'ladi. Обой lar ham яркий обой lardan tanlangan, e'tibor qiling, ajoyib моющий hidi. Потолок натяжной, lyustralar osilgan, obunachilar, dengina tushgan. 3 xonali, Urdu universitetidan ham yaqin, magazinlardan, marshrutlardan muammosi yo'q. 7 17 marshrutlari o'tib turibdi. Videoning oshxona qismi o'zi gaz plitalarni bu yoqqa qo'yib bersangizlar, bu yerda ovqatlarni место qilib qo'ysangizlar ham bo'ladi. Bu yerlar ham обой qilingan, дымоход joylari bor. Xoliklar ham bu yoqqa chiqarib qo'yibdilar obunachilar. Bu yerda 2 6 razmerda balkon qismi, aynalar o'zgargan. Narxi 480 million so'm. Xohlasangiz kredit, xohlasangiz azizlar naqd pul ham olsangizlar bo'ladi obunachilar. Местоположение si yaxshi, кирпичный дом, dik yo'lni bo'yi, xohlasangiz azizlar kreditga qarab yurgan yaqinlaringizga videoni ulashib qo'ying, kredit ham olsa bo'ladi. O'qishlar yaqin, Urdu universitetidan bir adim, hurmatli vatandoshlar. Городской больница, marshrutlar 17 7 marshrut o'tadi. Чёткий место da, Dekkan bozoridan bir 15 minutda borsangiz bo'ladi, место da joylashgan. Shunday ajoyib xonadonni e'tiboringizga havola qilib o'tdik. Kimnidir do'ygan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. 480 million so'm 3 xonali. Yana dik yo'lni bo'yini. Azizlar, afzallik taraflari kredit ham chiqadi. Bog'cha, maktab ham yaqin. Shahrimizda dinchgina ajoyib bir chiroyli место sida joylashgan kvartira bo'ladi. Hurmatli vatandoshlar, kanalimizda yangilar bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, videomizga like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayrlab qolamiz.